20 to'rt yasharli qiz, turmushga chiqmagan qiz ikki qat bo'lib qolganini ham bilmaydi. Bilasizlar, men shu qizcha juda ham achinib ketdim, chunki bu qizcha qattan qilib ikki qat bo'ladi, qattan ikki qat bo'ladi, qanaqa belgilar bilishmaydi. Qizlar informatsiyani ko'chadan olish kerak emas, yoki uni qo'shnisidan. Endi bugungi eng katta muammolardan biri bu bepushtlik bilan homila ko'tara olmaslik. Juda ham ko'p ayollar shu bilan bizga murojaat qilishadi. Endi buni sababi hozir birinchi o'rinda ham bepushtlikni ham homilani ko'tara olmaslik bu infeksiya. Ayniqsa hozir jinsiy yo'llar orqali o'tadigan infeksiyalar juda ham ko'paygan. Bu xlamidiya, sitomegalovirus, gerpes va hokazo juda ham ko'p. Umumiy turlari 35 ta 50 ta. Biz biladigan, a biz bilmaydigan undan ham ko'p bo'lishi mumkin. Shu sababli ayollarda bepushtlik kuzatiladi, erkaklarning ham pushti kamayib, oilada farzand bo'lishi qiyinlashadi. Shuning uchun mana shu yangi kelinchaklik kelganda men masalan nima tavsiya qilaman? Turmush qurgandan keyin 3 oy bo'yida bo'lmadimi? Yo'q, bu muammo bormi? Masalan, shikoyatlari bo'lsa, yangi kelinlarda. Men darhol ularni analizga jo'nataman. Chunki er-xotin bo'lgandan keyin jinsiy aloqa bo'lgandan keyin bu ikkita oila qo'shiladi. Bu nima degani? Bu er infeksiyasi xotiniga o'tadi, xotinning infeksiyasi eriga o'tadi. Bu yomon infeksiya bo'lishi shart emas. Bu o'zini organizmda o'zini infeksiyalar juda ham ko'p. A bunga moslashish uchun vaqt kerak. Moslashmasa qizlar mana erga tegishadi, yangi kelinchak bo'ladi, immuniteti susayadi. Chunki uyaladi, ko'p narsani etmasligi mumkin eriga, qaynona bor, qaynota bor. Shu sababli yaxshi ovqat yemaydi, yaxshi dam olmaydi, uyqusi buziladi. Shu sababli immunitet susaygandan keyin ayollarda yallig'lanish jarayoni yangi kelinchaklarda bo'lishi mumkin. Birinchi bo'lim bu sistitdan boshlanishi mumkin. Qizlar bilishadi, ayollar yangi kelinchaklik sistitdan boshlanadi. A sistit klinikasi bo'lmasa ham ayol kishini shu 3 oy davomida bab o'sha tekshirib bak ekma olib, surtma olib ko'rish kerak. Qanaqa infeksiya bor, yallig'lanish bormi yo'qmi? Mana shundan boshlash kerak. Agar qiz bolada turmushga chiqishdan oldin hayzi buzilgan bo'lsa, vaqtida kelmasa, bunda ayol kishini bu kelinchakni albatta gormonal tekshirish o'tkazib ko'rish kerak. Qaysi holatda o'zgarishlar borligini. Menga bitta savollarning ichida bitta ayol savol berdi. Ayol kishida agar 3 oy davomida menstruatsiya kelmasa doimiy homilador bo'la oladimi? Homilador bo'lishi juda ham qiyin. Ayol kishi sog'lom ayol kishi har oy hayz ko'rish shart. Agar har oy menstruatsiya ko'rsa, o'shandagina ikki qat bo'lishi mumkin. Boshqa sabablar bo'lmasa, boshqa sabab nima bo'lishi? Bu erkaklarni erkak tarafdan bepushtligi yoki bachadon naylarini o'tkazuvchanligi buzilishi. Bu asosan o'sha jinsiy yo'llar orqali o'tadigan infeksiya sababli bo'ladi yoki yallig'lanish, o'sha infeksiya chaqirgan yallig'lanish sababli bo'ladi. Endi boshqa sabablar ham bo'ladi-yu, bu ayolda 3 oy menstruatsiya kelmasligi bu anovulyatsiya bo'lishi, ya'ni har oy ayol kishida normada tuxumdonida bitta tuxum hujayra yetilib yorilish kerak. Buni ovulyatsiya deydi. Hayz siklining o'rtasida, masalan 28 kunlik bo'lsa, 14-chiga. Bu hammasi taxminiy, chunki har oy ayol kishini gormonal foni o'zgargan sababli ovulyatsiya ham kuni o'zgarishi mumkin. Chunki ovulyatsiya o'zi ko'p narsaga bog'liq. Bu infeksiyaga ham bog'liq, bu stressga bog'liq, bu umumiy o'sha jinsiy a'zolarda bo'ladigan muhitga bog'liq, nerv holati va tizimini o'zgarishlarga bog'liq. O'shaning uchun ko'pincha mash homilador bo'lmaydigan ayollar ham shu tezroq homila bo'lib, tezroq homila degan sari homila bo'lish qiyin bo'ladi. Chunki endi rus tilida aytganda porochniy krug hosil bo'ladi, ularda o'sha stress orqali ovulyatsiya bo'lmay yoki ikkinchi hayz ikkinchi fazasida
buzilish bo'lib yetishmovchilik bo'lgan sababli homiladorlik ham bo'lmaydi. Shuning uchun mana shu yangi kelinchaklarda mana shuni tavsiya qilaman. Birinchi agar high cycle buzilmagan bo'lsa, 3 oy 6 oy ichida o'zi uchun surtma topshirib, yallig'lanish jarayoni bormi, yo'qmi aniqlab davolash kerak. Endi hozir davolash usullari ko'p, bizda nimagadir ko'pincha doktorlar borsa, daro kuchli antibiotik osma deyishadi, kapilnitsalar tavsiya qilishadi, keragi yo'q. Hozir o'sha surtmani bakteriologik ekma qilib ko'rishadi, antibiotiklar bersa bo'ladi. Antibiotiklar juda ham ko'p bizada tabletka turida, uni ichgan onsora va ambulator sharoitda qilsa bo'ladi. Hech qanaqa masalan kapilnitsa, inyeksiyalar ambulator sharoitda tavsiya qilmayman, chunki hozir mana shu nazorat yo'qligi uchun ayollar uyda kapilnitsa oladi, inyeksiya oladi mushak ichiga, deb ko'pincha anafilaktik reaksiyalar bo'lib, qancha asoratlar bo'ladi bu keyinchalik ayollarda. Shuning uchun mana shu yangi yosh turmush qurganlarga umuman olganda tavsiya qilinadi, to'ydan oldin yigitlarni albatta tekshirish kerak. Endi yigitchilik deyiladi, sho'xlik holat bo'lishi mumkin. Erkaklar, yigitlar ko'pincha oilaga infeksiya olib kelishi mumkin. O'shaning uchun to'ydan oldin agar yigit o'zi tushunsa, shuni o'ziga masalan ishonch yo'q bo'lsa yoki boshqa ayol bilan kontaktga bo'lgan bo'lsa, albatta to'ydan oldin infeksiya tekshirish kerak. De oilaga infeksiya olib kirmasligi uchun, keyin bepushtlik homila tushishi bo'lmasligi uchun. A qiz bolalar esa qizlarni ayniqsa mana shu ota-onalarga biz tavsiya qilamiz, ayniqsa onasiga, onalari qizi high cycle kelyaptimi, kelmayaptimi, qanaqa kelyapti, har oy kelyaptimi qiziqish kerak. Afsuski, mana yaqinda mani oldimga bitta ayol qizini olib keldi, 20 dan oshgan qiz. De yaqinda erga turmushga beribdi, de endi mani oldimga hayzi kelmayapti deb kelmadi, bo'ydi bo'lmayapti, bu tug'adimi deb olib kelgan. Umuman bir marta ham hayz ko'rmagan. Endi bu holatlar nima desa bo'ladi, bu ayolda qanaqadir tug'ma nuqson, umuman menstruatsiya ko'rmaydi, lekin tug'ishi ham juda ham gumon. Unda o'sha tug'ma nuqson sababli bachadoni juda ham kichkina, 100% bu ayol tug'maydigan ayol. A shuni qizli paytida olib kelganda qizida masalan 16 yoshgacha menstruatsiya kelmadimi? Albatta, o'zida qilish kerak, doktorga olib borish kerak. Bu qizni ham onasi olib borgan, doktorlar ko'rib, erga tegsa keyin tekshiradi, keyin bo'yida bo'ladi. Yo'q, unaqa emas. Hozir bizada juda ham tekshiradigan usullar ko'p. Ultratovush, har xil nima apparatlar, kuchli apparatlar bor. Bachadoni har bitta millimetr santimetrgacha beradi. Bu qizchada o'zi boshidan shu holat bo'lgan. Shunga qaramay ayol kishini shu qiz bolani erga berishgan. Bilasizlar, men shu qizcha juda ham achinib ketdim, chunki bu qizcha endi tushunchasi ham yo'q-da. Men hozir juda ham ko'p xafa bo'laman. Nimadan? Bizani qizlar hayz to'g'risida informatsiya bilmaydi. Qatta qilib ikki qat bo'ladi, qatta ikki qat bo'ladi, qanaqa belgilar bilishmaydi. Mana yaqinda yaqinda emas, уже o'chirab turadi. 13 yashar qizlar tug'adi. Nimaga tug'adi 13 yashar qizlar? Chunki bilmaydi. Ikki qat bo'lib qolganini ham bilmaydi. Bir marta menstruatsiya ko'rgandek bo'ldi. Shu bilan yugurgan. Onasi ham, adasi ham, menstruatsiyang kelyaptimi, kelmayaptimi so'ramagandek, qorni уже duppayib chiqqandan keyin bilib qolishgan. Bunaqa holatlar ko'p bo'ladi. Mayli, bu 13 yashar qiz. Men bu oblastga chiqqanimda, men 2-3 yil oldim, men aytmayman qaysi oblastda bo'lgan, 24 yasharli qiz, turmushga chiqmagan qiz ikki qat bo'lib qolganini ham bilmaydi. Doktorga chiqmagan. Mazasi qochib qon bosimi ko'tarilgandan keyin qonida 8 oylik bolaligini bilishgan. Shu ham gapmi? Вообще hamma yoshlar bilish kerak. Menstruatsiya normada 12-14 yoshda kelish kerak, har oy kelish kerak. Sog'lom qizda agar kelmasa, asosiy sababi homiladorlik yoki qanaqadir endokrin kasallik. O'shaning uchun ota-onalarga men murojaat qilaman.
gapiringlar, tushuntiringlar, bolalar, yosh qizlar, ayniqsa endi men akusher ginekologman, qizlar informatsiyani ko'chadan olish kerak emas, yoki ani qo'shnisidan, yoki ani ko'chada bozorda narsa sotadiganda ota-onasidan bilish kerak. Afsuski, ota-onalar o'zi bir xil mahal bilmasligi ham mumkin. Buning uchun adabiyotlar bor, kitoblar bor. Bular bilan qiziqish kerak, qiziqib o'qisa bilish kerak-da. Bu fiziologiya umuman deganda, umuman olganda bizani kasb o'zi mana akusherlik, doyalik kasb bu tug'ruq bu fiziologik jarayon. Buni hamma bilish kerak. Erkakmi, xotinmi, qiz bolami, o'g'il bolami? Doktormi, doktormasmi bilish kerak, chunki bu fiziologiya. Eskidan ham hamma tuqqan hayvonlar ham tug'adi, eskidan doyalar bo'lmagan. Mani esimda bor, oyimlar et berardilar, oldin hamma uyda tug'ardi, tug'ruqxonalar yo'q edi, infrastruktura yo'q edi, mashinalar yo'q edi. O'shaning uchun uyda tug'ishardi yoki Toshkentda bitta Qoratoshda tug'ruqxona bo'lgan, hamma o'sha yerga borardi. De, lekin yana aytib berganlari esimda, men o'zim doim qiziqqanman. Oyim yosh 5 yoshda yetim qolganlar. Oyi, nimadan o'lganlar sizni oyingizlar desam, endi 5 yoshli qiz bilmaganlar, so'rasalar aytishgan ekan, qon ketib, qon ketgandan o'lgan ekanlar. Endi hozir men postfaktum bilamanki, vidimo o'sha paytda saqlanishlar bo'lmagan, bor bolani tug'ishardi, bularda homila tushish bo'lganda qon ketgan. Agar o'sha paytda roddom bo'lganda shu buvim yashardilar, oyim yetim qolmasdilar deb ham xayolimdan o'tkazganman. O'shaning uchun ayniqsa men shu ota-onalarga murojaat qilaman, hayz to'g'risida, homiladorlik to'g'risida informatsiya imini sizlar berishingiz kerak. Qizingiz bilish kerak, hayziga kalendar tutish kerak. Kalendar tutganda har oy yozib yurish kerak, chunki hayz har oy yo bir xilda chisloda bo'ladi, yo bir xilda intervalda bo'ladi. Ya'ni 21 kunlik bo'lishi mumkin, 28 kunlik, 30-32 kunlik bo'lishi kerak. Agar bir oy 20 kunda kelsa, keyingi oy 35 kunda kelsa, bu ham hayz sikli buzilishi bo'ladi, keyinchalik bepushtlik kuzatilishi mumkin. Undan tashqari bepushtlikning sababi bizani regionda, bizda yod tanqis region bo'lgan sababli bizda juda ham buqo kasalligi ko'p. Buqo kasalligi ham har xil o'zgarishlarga olib keladi. U giperprolaktinemiya, giperandrogenemiyaga olib keladi. Bular hammasi gormonlar o'zgarishi anovulyatsiya olib keladi. Anovulyatsiya degani bu ovulyatsiya bo'lmaydigan ayollarda anovulyatsiya kuzatiladi. Ya'ni tuxum hujayra yetiladi-ku, lekin yorilmaydi, yo orqaga qaytib ketadi, yo kistadagi qolishi mumkin. Bunaqa holatlarni ham albatta tekshirish kerak.